Assalomu alaykum. Efirda yangiliklar informatsion dasturi. Studiyada men O'g'ilgarak Mirishova. 20-avgust tadbirkorlar kuni munosabati bilan hududlarda davlat rahbarlarining tadbirkorlar bilan ochiq muloqotlar o'tkazilmoqda. Dasturimizning ilk lavhasi tadbirkorlar bilan o'tkazilayotgan ushbu ochiq muloqotdan tayyorlandi. 20-avgust tadbirkorlar kuni munosabati bilan davlat rahbarining tadbirkorlar bilan o'tkaziladigan ochiq muloqotlarga munosib tayyorgarlik ko'rib, ayni kunlarda hududlarda sudlar tomonidan ham ochiq muloqotlar o'tkazilmoqda. Kuni kecha Beruniy tumanlararo iqtisodiy sudi tomonidan Beruniy, Elekala, To'rtko'l tumanlarida faoliyat yuritib kelayotgan tadbirkorlar bilan uchrashuv o'tkazildi. Ochiq muloqot tarzida o'tkazilgan uchrashuvda sud, mas'ul xodimlari, kichik biznes va xususiy tadbirkorlik mamlakatimiz iqtisodiyotining ustuvor yo'nalishi etib belgilanganligi, so'nggi 5 yilda bu sohani rivojlantirishga qaratilgan 2000 ga yaqin qonun, farmon va qarorlar qabul qilinganligi haqida aytib, ushbu qarorlar qabul qilinishi orqali 114 ta litsenziya va ruxsatnoma bekor qilinib, 33 ta faoliyat turi xabardor qilish tartibiga o'tkazilganligi, ruxsatnomalarni rasmiylashtirish tartiblari soddalashtirilib, muddatlari o'rtacha 2 baravarga qisqartirilib, ortiqcha tekshirishlar naqd pul, valyuta va xomashyo bo'yicha ko'plab cheklovlarga baham berilganligi va bugungi kunda ham buning ijrosini ta'minlash maqsadida olib borilayotgan ishlar, ularning qonun jihatdan himoyalanish haqida to'liq ma'lumotlar berib o'tdilar. Darhaqiqat, bugungi kunda tadbirkorlar uchun yaratilgan yangi imkoniyatlar haqida yana ko'plab ma'lumotlarni keltirish mumkin. Bunday qulaylik va imkoniyatlar natijasida yangi subyektlar keskin ko'payib, avvaldan ishlayotganlari faoliyatini kengaytirmoqda. Oxirgi 5 yilda tadbirkorlar soni qariyb 3 barobar oshdi. Ko'p ishbilarmonlar o'z biznesini butun mamlakat miqyosida kengaytirib, minglab ish o'rinlari yaratilib, nufuzli yirik kompaniyalarga aylandi. Ichki va tashqi bozorda o'z nufuzi va brendiga ega tadbirkorlar sinfi shakllana boshladi. Bu esa mamlakatimizning iqtisodiy rivojlanishiga xizmat qilmoqda. Bugungi ochiq muloqotda ham tadbirkorlar o'zlarini qiziqtirgan ko'plab savollarga va o'z faoliyatida uchrayotgan muammolar yuzasidan Beruniy tumanlararo iqtisodiy sudi mas'ullaridan to'liq javoblar olishdi. Bugun Beruniy rayonida Tikarnan, Elikala, To'rtko'l ham Beruniy rayonida xizmat etib o'tirgan ispermenler bilan birgalikda sud organlari ham boshqa da mamlakatlik uyumlar organlar vakillari qatnasında açık muloqot tarzında uchrashuv bo'lib o'tdi. Bu uchrashuvdan ko'zlangan maqsad, ya'ni Tikarnan so tadbirkorlarning ispermenlerning usunsam qalovlarini bilib, sonday qilib олар арасындағы дауларды шешудің белгілі бір механизмдерін қалыптастыру, сондай-ақ іспермелік субъектілерін құқық жақтан қорғауды күшейттіру, сондай-ақ коррупцияны бюрократик тосқауыл болып отқан болса, соны бартарап ету бойынша тәкліптерін есту, сондай-ақ жеке мүлік қолқатылмасын тәмінлеу мәселелеріне айрықша ітібар қаратылды. Енді бұл шұрасуда жүзе бір мазмұлы болып өтті. Тикарнан сол іспермелер тарапынан өздерінде қызықтырған сұрауларын, өздерінің ұсынысларын келтіріп өтті. Сондай-ақ сонымен бірге сол өзінің ұсынысларымен бірге тадбіркарлар өздерінің фаулият дауында шұрасып отырған мамаларынан айтып өтті. Һәм бұл мамалар бойынша оларға сол тиісті қанегелер һәм сол qatnashuvchilar tarafından huquqiy tushuntirib berib o'tildi. Tumanlarning ijtimoiy iqtisodiy ulushiga hissa qo'shish maqsadida faoliyat olib borayotgan tadbirkorlarning shu kunga qadar qiziqtirib kelgan savollari va qiynab kelayotgan muammolarga bugun javob topgani, ularga bu bo'yicha to'liq huquqiy tushunchalar berilgani, har bir tadbirkorning hech qanday muammo va kamchiliklarsiz faoliyatini yanada kengaytirib, o'z huquqlarini yaxshi bilib, faoliyatini yanada samarali davom ettirishlari uchun imkon yaratadi degan fikrdamiz. Bugungi kunda mamlakatimizda mahalla tizimida amalga oshirilayotgan ishlar albatta xalq tinchligi, osoyishtaligi va farovonligini ta'minlash maqsadida olib borilmoqda.
Ellikqal'a tumandagi ovul va mahallalarda, xususan Qilchinoq ovul fuqarolari yig'inida ham xalq farovonligini ta'minlash, ovul ahlining yashash sharoitini yaxshilash maqsadida bir qator ishlar amalga oshirilmoqda. Bugungi kunda ovulda barcha ishlar reja asosida amalga oshirilmoqda. Ayniqsa, temir daftar, ayollar daftari va yoshlar daftariga kiritilgan xonadonlar hamda ayollar va yoshlarga berilayotgan imkoniyatlarni alohida aytib o'tish lozim. Mamlakatimizda xalq farovonligi, tinchligi va osoyishtaligini, yoshlar bandligini oshirish va ularning jamiyatda o'z o'rniga ega bo'lishini ta'minlash maqsadida olib borilayotgan ishlar har qanday sohada ham o'z natijasini ko'rsatib kelmoqda. Yurtimizda tadbirkorlar soni ko'paysa, bu avvalo o'z o'rnida aholi bandligini ta'minlashga sabab bo'ladi va ular tomonidan ishlab chiqarilayotgan hamda yetishtirilayotgan mahsulotlar xalqimiz dasturxonining to'kin-sochin bo'lishi, shu bilan birga birgalikda mamlakatimizning eksport salohiyatini ham yuksaltirishga xizmat qiladi. Qilchinoq ovul fuqarolar yig'iniga bugungi tashrifimizda ham yoshlarga berilgan imkoniyatlarning o'z natijalarini ko'ra oldik. Ovulda istiqomat qiluvchi yoshlar daftariga ro'yxatga kiritilgan yoshlarning 16 nafariga ovul hududidan ekin ekish uchun yer ajratib berildi. Men ishsiz edim. Shu tufayli yoshlar daftari ro'yxatiga kiritilgan edim. Prezidentimiz tomonidan chiqarilgan qarorga asosan shu 15 sotik yer ajratib berildi. Hozirgi kunda shu yerga sabzavot ekinlari ekib, oilam bilan birgalikda parvarish qilyapmiz. Xudo xolasa shu yerimizdan olgan mahsulotlarni o'zimizning ichki bozorimizga kirgizib, oilamga yana daromadga qo'shimcha daromad kirgizish niyatidaman. Hududdagi Botir ota Bunyodbek fermer xo'jaligidagi g'alladan bo'shagan yer maydonlar 8 nafar yoshlarga ajratib berilganligi ularning oilasiga qo'shimcha daromad kiritishga xizmat qiladi. O'zlari uchun ajratilgan yer maydonlariga sabzi va kartoshka hamda mosh ekib, bugungi kunda uni begona o'tlardan tozalab oziqlantirmoqdalar. Shuni alohida ta'kidlash kerakki, tumanning eng namunali ovullaridan biri hisoblangan ushbu Qilchinoq ovul fuqarolar yig'inda istiqomat qiluvchi oldin yoshlar daftarida ro'yxatda turgan va davlatimiz tomonidan berilayotgan imkoniyat va imtiyozlarni eshitib, undan samarali foydalana olayotgan yoshlar soni haqiqatdan ham ko'pchilikni tashkil etadi. Ulardan biri Jasur O'rinboyevdir. U bugungi kunda sartaroshlik bilan shug'ullanmoqda. Yosh tadbirkorga sartaroshxona tashkil qilish uchun hokim yordamchisi tomonidan ko'chma do'kon ajratilishida yaqindan yordam berildi. Yaratilgan bunday imkoniyatdan mamnun bo'lib, bugun aholiga sartaroshlik xizmatini ko'rsatayotgan Jasur O'rinboyev ko'plab mijozlar ega bo'lib ulgurgan. Ovulda istiqomat qiluvchi Fazilat Qurbonova ham o'z tashabbusi bilan bugun o'z ovulida Ellikqal'a kasb-hunarga o'qitish markazining filialini ochishga erishib, ko'plab ayol-qizlarga kasb-hunar o'rgata oldi. Ayni kunlarda ushbu o'quv markazida ovuldagi 20 nafar ayol-qizlar bepul tarzda kasb-hunarga o'qitilmoqda. Tikuvchilik sexida zarur bo'ladigan barcha asbob-uskunalar, xususan tikuv mashinalari ham yetarli darajada ekanligi qizlarning hunarni tezda o'rganishiga xizmat qiladi. Shuningdek, shirinliklar tayyorlashni o'rganayotgan yoshlar ham ko'p turdagi shirinliklar tayyorlashni o'rganib olishdi. Shirinlik tayyorlashda zarur bo'ladigan barcha narsa buyumlar shu yerning o'zida mavjud. Hozirda ko'pchilik sevib iste'mol qiladigan va to'y bazm tug'ilgan kunlarning asosiy qismi uchun tayyorlanadigan tortlarni tayyorlash va uni bezashni o'rganishmoqda. Imtiyozli kredit olib, o'z tadbirkorligini yo'lga qo'ygan yoshlarning birinchi navbatda bandligi ta'minlangan. Qilchinoq ovul fuqarolar yig'inida hozirgi kunda 1012 ta xonadonda 1235 ta oila bo'lib, unda jami 5375 ta aholi istiqomat qilib kelmoqda. Hozirgi kunda mahallamizda yoshlarga oid bir qancha ishlar olib borilmoqda. Jumladan, yoshlar daftaridagi yoshlar oilasiga qo'shimcha daromad topish maqsadida bo'shagan g'alla maydonlaridan yerlar ajratib berilgan. Tadbirkorlik qilish istagida bo'lgan yoshlarga imtiyozli kreditlar ajratilib, sartaroshlik, pishir-shirin ishlari yo'lga qo'yilgan. Hamda kelgusida tadbirkorlik ishlarini amalga oshirish maqsadida bir qancha yosh ayol-qizlarimizni tuman bandlikka ko'maklashish markazi bilan birgalikda 20 nafar qizlarimizni kasbga qayta o'qish maqsadida 3 oylik o'quv kurslarini mahallamiz o'zida o'qib kelmoqdalar. Kelgusida mahallamizni ijtimoiy-iqtisodiy rivojlanishi uchun barcha ishlarni
amalga oshirib davom qildiramiz. Yoshlarga qaratilgan e'tibor va ular uchun yaratilayotgan imkoniyatlar, berilayotgan imtiyozlar ularning bandligini ta'minlash bilan birga jamiyatda o'z o'rniga ega bo'lishlariga xizmat qiladi. Aholi, ayniqsa ayollar bandligi deganda muhim bir xabarni aytib o'tmoqchimiz. Xotin-qizlarni kasb-hunar va tadbirkorlikka o'qitish tizimini takomillashtirishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi prezident qarori qabul qilindi. Qarorga ko'ra, yoshlar va xotin-qizlar uchun kasb-hunar va tadbirkorlik bo'yicha o'quv kurslari xarajatining 70% lekin 1 million so'mdan oshmagan qismi kompensatsiya qilib beriladi. Ayollar daftari, yoshlar daftari va temir daftariga kiritilgan yoshlar va xotin-qizlar kasb-hunarga, tadbirkorlikka, biznes va tadbirkorlik oliy maktabida to'liq bepul o'qitiladi. O'quv kurslarini yakunlagan ishsiz xotin-qizlar bandlik va mehnat munosabatlari vazirligi tomonidan mavjud bo'sh ish o'rinlariga joylashtiriladi. Tadbirkorlik yo'nalishi bo'yicha o'quv kurslarini yakunlagan xotin-qizlarga tadbirkor sifatida davlat ro'yxatidan o'tishdan boshlab o'z faoliyatini mustaqil olib borishga qadar bo'lgan jarayonda hokim yordamchilari tomonidan tizimli ravishda amaliy yordam ko'rsatib boriladi. Mehnatga layoqatli, nogironligi bo'lgan xotin-qizlarni ish bilan ta'minlagan ish beruvchilar uchun 6 oy davomida har oyda bazaviy hisoblash miqdorining 2 baravari, ya'ni 600 ming so'mdan kam bo'lmagan miqdorda subsidiya ajratiladi. Mahalla u mamlakatning kichik bo'g'ini. Undagi yangilanishlar va o'zgarishlar butun mamlakatning ijtimoiy-iqtisodiy o'zgarishiga munosib hissa qo'shadi. Zero odamlar rozi bo'lsa, xalq farovon, jamiyatimiz esa yanada taraqqiy etaveradi. Bugun biz ijodiy guruhimiz bilan Ellikqal'a tumanining Guliston ovul fuqarolar yig'inidamiz. Mahalla yuzlab insonlar birgalikda hamjihat istiqomat qiladigan maskan. Aynan vatanga muhabbat, oilaga sadoqat ham mana shu mahallada shakllanadi. Biz bugun Ellikqal'a tumanining Guliston ovul fuqarolar yig'iniga tashrif buyurdik va bu yerdagi iqtisodiy, ijtimoiy yangilanishlar bilan tanishish istagidamiz. Assalomu alaykum. Jamoliddin aka, xorimang. Yashimizni yashash etdingizmi? Xayrli bo'lsin. Jamoliddin aka, bugungi kunda mahallangizda nechta fuqaro istiqomat qilyapti? Bizani bugun Guliston fuqarolar yig'inimizda 1035 ta xonadonda 6058 ta fuqaro istiqomat qilyapti hozirgi kunda. Bilamizki, mahallangiz juda ham keng, so'nggi yillarda bu yerda yangilanish, obodonlashtirish ishlari amalga oshirilmoqda. Xo'sh, ayni kunlarda qanday iqtisodiy, ijtimoiy o'zgarishlar, yangilanishlar bo'lyapti mahallada? Hozirgi kunda bizani fuqarolar yig'inimizda 60 ta o'rinli maktabgacha ta'lim qurilishi ishlari, yo'l qurilishlari ish olib borilmoqda. Keling, xalqimizda shunday bir ajoyib maqol bor: ming marta eshitgandan bir marta borib ko'rgan yaxshi deydi. Agar qarshi bo'lmasangiz, sizning ishingizga xalal bermasak, vaqtingiz bo'lsa albatta mahallani siz bilan birgalikda aylansak. Xo'p, mayli, birgalikda. Mahalla chundan ham tarovatli. Bu yerda yildan yilga yangi bino, savdo shoxobchalari qad rostlab, mahalla ko'rkiga ko'r qo'shishi bilan birga aholining ish bilan band bo'lishiga ham zamin yaratmoqda. Jumladan, bolajonlar uchun 60 o'ringa mo'ljallangan xususiy bolalar bog'chasining qurilishi boshlangani ham mahalla ahli uchun yaxshi yangilik bo'ldi. Bu haqda mahalla raisi shunday deydi: Jamoliddin aka, mana hozir qurilish maydoniga ham yetib keldik. Tushunishimcha, bu yerda qurilish ishlari endigina boshlangan. Xo'sh, bu qurilish ishlari qancha davom etadi va bunga davlat tomonidan qancha miqdorda pul ajratilgan? Hozir qurilishimiz yaqinda boshlandi. Shu reja bo'yicha 11 sentyabrga ishi bitkazib topshirib berish rejalashtirilgan. Hozirgi miqdori 1 milliard 900 ming so'm atrof pul ajratilgan bu qurilish desatimiz hisobiga. Qancha o'rinli? 60 o'rinli. 60 o'ringa mo'ljal. Maktabgacha ta'lim. Demak, pardozlash ishlari bilan joriy yil sentyabr oyigacha ushbu bolalar bog'chasi
ishga tushiriladi. Ha, shunday, shunday. Bilasizmi, Jamoliddin aka, bizni bu qurilish borasida savollarimiz juda ham ko'p. Mumkin agar bu yerda proraflarimiz bo'lsa, ular bilan ham suhbatlashsak. Qurilish masalalari bo'lsa, yana prorabimiz bor, shu bilan suhbatni davom ettiraverasiz. Bu yergacha qilgan hamrohligingiz uchun sizga kattakon rahmat. Sog' bo'ling, rahmat sizga. Mazkur bino barcha zamon talablariga mos tarzda qad roslagandan keyin bolajonlar zamonaviy sharoitlarda tahsil oladilar. Mahalladagi keyingi manzilimiz Ellikqal'a tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli 51-chi sonli umumiy o'rta ta'lim maktabi bo'ldi. Maktab 1990 yilda o'z faoliyatini boshlagan. Bugungacha qanchadan qancha o'quvchilarni katta hayotga kuzatgan deydi maktab direktori suhbat chog'ida. Bizni 51-chi umumiy o'rta ta'lim maktabi 1990 yilda tashkil topgan bo'lib, bu maktabimizdan turli yo'nalishlar bo'yicha kadrlar yetishtirib, hozirgi kunda har xil tashkilotlarda o'zini faoliyatini olib bormoqda, ish faoliyatini va maktabimiz 2008 yilda qayta rekonstruksiya qilindi va hozir maktabimizda to'garaklar faoliyat olib borilmoqda hamda shu to'garaklar kompyuter va kutubxonalar ham birgalikda faoliyat olib bormoqdalar. Juda yaxshi. Bilishimizcha maktabning bu yoq tarafida qurilish ishlari boshlangan. Ha, albatta. Muhtaram prezidentimizning qarori bilan bizning maktabimizda oshxona hamda sport zal qurilishi uchun 1 milliard 951 million ajratilib, hozir qurilish ishlari olib borilmoqda. Asosan nima quriladi bu yerda? Asosan quriladigan oshxona, ya'ni prezidentimizning farmoni bo'yicha 1-4 sinflarga bepul ovqat berish, shu uchun oshxona hamda shu paytgacha bizning maktabimizda sport zal yo'q bo'lganligi sababli sport zal qurilish ishlari olib borilmoqda. Endi qolgan qurilish ishlari bo'yicha qurilish mutaxassislari prorabimiz o'zi tanishtiradi. Sizga kattakon rahmat. Demak, azizlar, biz ayni damda qurilish tomon yo'l olamiz va u yerda amalga oshirilayotgan ishlar bilan tanishamiz. Aslida biz maktabda yaratilgan sharoitlar haqida ham gapirishni istagandik, ammo hozir ta'til vaqti bo'lgani uchun ko'proq e'tiborimizni qurilish ishlariga qaratdik. Guliston ofisida joylashgan 51-chi maktab sport zal qurilishini qilib boshladik mana. Birinchi kirish qismimiz bu yoqdan bo'ladi mana. Bu yerlar ochiladi. O'quvchilarimiz shu yerdan kirib keladi, kirish joyi bu yerda. Demak, eshik qo'yiladi bu yerga. Ha, eshik qo'yiladi. Bu yoqdan kirib chiqish eshiklari bor mana, ikki tomonlama. Shunda kiramizda bu tarafimizda oshxona. Oshxonamiz bu. Shu o'zingiz ham mo'ljallangan. Bu kuxnamiz bu tarafinda. Kladovoyasi bor, skalata bu tarafda. Bu tarafimiz женский душовой. O'quvchilar uchun. Yağımız buna prekol kalidorumuz. Tamam. Kalidorumuz. Bir yerde sport maydançasına oturadı mı bu yerde? Evet, sport maydançasına oturadı. Sport zalga. Bir yerde buna umvalni bulmaz iyi tuvaletimiz var. Cinskimiz koy. Bu tarafa ben hemşire hanamız bu. Bu yerde? Hemşire oladım ama. Demak, barcha sharoitlar. Barcha sharoitlar o'zingizga moslashib netilgan hammasi. Kim plan bo'yicha bu mushkoy dushovoy. Alohida bo'ladi-da. Bu yerda nasoslarimiz turadi, ya'ni suvlarni haydab beruvchi issiq suv, sovuq suv, boshqasi. Xavfsizlik tizimi ham bo'ladimi bu yerda? Ha, hammasi. Hammasi bo'ladi. Trenerlik xonasidan bu. Ne aytamiz? Trenerlik xonasi bo'ladi. Ha, shu yerda. Kemal sport zalimiz bu. 12-ga 24. Nimasi? Razmeri. Juda yaxshi. Bu tarafda esa yana kelgan nimalarni hamma sportsmenlar joylashadi-da. Kerak narsalar, jihozlar shu yerda turadi hammasi. Demak, sport anjomlari shu yerda joylashadi. Bu yer asosan qanday futbol maydonchasi bo'ladimi? Nima bo'ladi? Endi kichkina mini futbol, voleybol.
Şu zal şuna gelişken ne demek ne? Maslaşkan. Şunge maslaşkan. Basketbol. Karay, hazır kur yapmış, kuruluş işleri devam etti yaptı da. Kaçıncı tüketilerde bu? Şimdi biz planımızı Ağustos ayının ahırı geçe. Ahırı geçe. 20 metrelere geçe. Ucu Uber Kütleri Üniversitesi tayarlığımızda hazırlayıp netip ayın ahırda kullanırsa. Bayramga tapşırırız, bayram el tapşırırız. Bayram arafası da demek bu yerde mucaz yine sport maydonchasi ve bolalar ovqatlanishi uchun ajoyib oshxona tashkil qilinadi. Haqiqatan ham bu yerda ishlar qizg'in. Barcha ishchi xodimlar o'quv yili boshlangunicha mazkur binoni qurib bitkazib foydalanishga topshirish harakatida. Assalomu alaykum. Charchamang. Rahmat. O'zingizni tanishtiring. Men Jonim Sayyidman. Qarang, Toyir aka, hozir sizga bitta ikkita savollar bersak, suhbatlashsak, halol bermaymizmi ishingizga? Yo'q, yo'q. Mana shu qurilishda ishlayapsiz, oyliklaringiz vaqtidami? Vaqtinda beryapti. Xudoga shukr, barnomani, oyimiz yaxshi ishlaganimizga qarab olamiz. Prorabimizga rahmat, shunday ishga tayyorat berganiga. O'z vaqtinda ishlab, o'z vaqtini olayapmiz. Ne ko'rib turibsiz, hammasini aman yaxshi. Prezidentimizga rahmat, shunday sharoitlar yaratib niyat bergani. Abetimiz barimiz vaqtinda bari. Qarang, hozir soatga qarayapmiz, 12:00 ni ko'rsatyapti-da, lekin siz hali ham ishlayapsiz. Abet nechadan nechagacha? Abet 12:00 dan 2:00 gacha abet. 2:00 dan top 8:00 gacha yumush. Şunuz şeraitimiz yaxşı, abimiz oynayıp gülüp işler yapmıyoruz. Cüdayam yaxşı. Hazır bu tuprağını ne kılayapsız da onu kendine kılas? Su kıyıp, ne yap, kıyamış diye. Ustalarga tayyorlab berasiz? Ustalarga tayyorlab beramiz. Yaxşı, charchamang. Tanishganimizdan xursandmiz, ishlaringizga omad. Rahmat. Dar haqiqat qurilish ishlari yakunlangach, bu yerda barcha sharoitlarga ega zamonaviy sport maydonchasi, shuningdek, shinam oshxona va yuvinish xonalari tashkil etiladi. Albatta, bu ham kelajak avlod vakillarining yaxshi sharoitlarda ta'lim tarbiya olishlari uchun qilinayotgan harakatning bir namunasi. Ta'kidlash joizki, mahallada amalga oshirilayotgan bu kabi barcha yangilanish va o'zgarishlar, qurilish va bunyodkorlik ishlari dastavval mahalla, shuningdek, mamlakat rivojlanishiga ham munosib hissa bo'ladi. Guvohi bo'layotganingizdek azizlar, bu yerda qurilish va pardozlash ishlari qizg'in tarzda olib borilmoqda. Sentyabr oyiga kelib esa bu yerda ajoyib sport maydonchasi va bolalar ovqatlanishi uchun ajoyib oshxona tashkil qilinadi va umid qilamizki, sentyabr oyida uning ochilish marosimini birgalikda nishonlaymiz. Mazkur nomiga monand Guliston ovul fuqarolar yig'inida aytishga arzigulik yangilanishlar va qurilish ishlari hali ko'p edi. Ammo bular haqida hozir emas, keyingi dasturlarimizda batafsil to'xtalamiz. Guliston ovul fuqarolar yig'inidagi tasvirga olish ishlari o'z nihoyasiga yetib, biz Bo'ston shahriga yo'l oldik. Biz turgan mazkur yo'l esa bizni Qirqizobod ovul fuqarolar yig'inidan Bo'ston shahriga yetkazadigan yo'l. Ko'rib turganingizdek, hozir bu yerda ta'mirlash ishlari olib borilmoqda. Havo harorati taxminan 45 daraja issiqni ko'rsatishiga qaramasdan, bu yerda o'z mas'uliyatini chuqur his qilgan xodimlar ishlarni olib borishmoqda. Biz ham o'tayotib ularga xormanglar deya aytmasdan o'tib keta olmadik. Biz ham o'z o'rnida issiqni issiq, sovuqni sovuq demay ishini sidqidildan bajarayotgan kasbining fidoilariga omad va kuch-quvvat tiladik. O'ylaymizki, yaqin kunlarda nafaqat bu yerlar, balki tumanimizning barcha yo'llari mana shunday tekis va ravon bo'ladi. Ayrim paytlar o'zimizning e'tiborsizligimiz sabab ko'chalarga har xil chiqindilarni tashlab ketamiz. Yana bir hollarda esa ko'chalarimiz toza emasligidan ham shikoyat qilib qo'yamiz. Xo'sh, hech o'ylab ko'rganmisiz, agarda shahrimizda obodonlashtirish boshqarmasi ishchi xodimlari bo'lmaganda, ko'chalarimiz bu kungacha ushbu oddiy e'tiborsizlik natijasida qanday ahvolga kelib qolgan bo'lardi? Mavzuni navbatdagi lavhamizda davom ettiramiz. Dar haqiqat, ko'chalarimiz tozaligi yurtimiz obodligidan dalolat beradi. Bugungi kunda Ellikqal'a tumani obodonlashtirish boshqarmasi ishchi xodimlari o'z ishlarini ko'rib turganingizdek, o'z vaqtida va sifatli qilib bajarishmoqda.
Agarda har birimiz o'zimiz istiqomat qilayotgan uylar oldini, ko'chalarni ozoda tutishga harakat qilsak, yurtimiz obodligiga o'z hissamizni qo'shgan bo'lar edik. Bilasizki, kunning issiq havosida ishlash birmuncha qiyin, lekin Ellikqal'a tumani obodonlashtirish boshqarmasining 40 nafardan ortiq ishchilari mana shunday issiq havoda ham har kuni ertalab soat 8:00 dan kechqurun soat 17:00 gacha tumanimiz tozaligi va obodligi uchun mehnat qilishadi. Bizlar mana obodonlashtirish boshqarmasida 40 ga yaqin ayol ishlaymiz. Mana azongi 8 dan soat 5 gacha shu tozalik bo'yicha faol qatnashamiz. Bizlarga qo'shib masalan yo'lda katta xodimlar, yoshlar, opa-singillarimiz shular ham bitta tozalik bo'yicha o'zlarini hissasini qo'shsa bizlar minnatdor bo'lardik. Rahmat. Shuningdek, shuni ham ta'kidlab o'tish kerakki, bugungi kunda tumanimiz ko'chalarini tozalik va ozodaligiga o'z hissalarini qo'shayotgan ishchi xodimlar mehnatini qadrlagan holda har bir fuqaro o'zining ko'chalarining tozaligiga o'z hissalarini qo'shsa, bundan juda ham bog'oyatda minnatdor bo'lgan bo'lar edik biz ham. Tasvirlarda ko'rib turganingizdek, ishchi xodimlar ko'cha ariqlar bo'yidagi har xil begona o'tlarni, yo'llarga va ariqlarga tashlab ketilgan har xil turdagi chiqindilarni tozalab olishmoqda. Shunday ekan, har bir fuqaro qo'llaridagi chiqindilarni maxsus konteynerlarga tashlashsa, albatta bu ham o'z navbatida yurtimiz obodligiga o'z hissasini qo'shish demakdir. Qolaversa, bu ekologiyamiz tozaligiga ham o'z ta'sirini ko'rsatadi. Shunday ekan, issiqni issiq demay, yurtimiz tozaligi, obodligi uchun mehnat qilayotgan ishchilar mehnatini qadrlagan holda ish yuritaylik. E'tiboringiz uchun rahmat. Ayni paytgacha sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz ana shulardan iborat edi. Bizni kuzatishni davom eting. Oldinda sizni bir-biridan qiziqarli dasturlarimiz kutmoqda. ETV telekanalida uchrashguncha, xayr, salomat bo'ling.